Salom, do'stlar. Hozirgi kunda trendda bo'lib turgan instrumentlarimiz yetib keldi. Komplekt mana chemadani o'zida, batareyalari зарядный. Mana bir boshdan instrumentlarni reklama qilib o'tamiz. Qarang. Perforator. Buni qarang, ishlashini qarang. Mana birinchi instrument. Ikkinchisi болгарка. Buni qarang. Keyingisi ikki xil шуруповёрт imiz. O'zidan насадка lari bor, har birini o'ziga yarasha batareyalari bor. Eng qizig'i, har birini batareykasi bir-biriga tushaveradi. Bemalol bittasini zaryadkasi tugab qolsa, ikkinchisiga qo'yib ishlatishingiz mumkin. Mana qarang. Mana. Mana. Bunga tushgan batareyka и mana bunisiga ham tushaveradi. Mana qarang. Ishlashini qarang. Mana har biriga bittadan zaryadka и chemadani mavjud komplektda. Kimga shunaqa instrumentlar qiziq bo'lsa, bizni O'rgizor do'konimizga tashrif buyurib, xarid qilishingiz mumkin. Narxiga kelamiz. U anada trendda aytishadi-ku, 150 demayman, 120 demayman deyishadi-ku. Bizda bitta narx 100 dollar. Hozir kelib xarid qiling va mana shunday instrumentlarga ega bo'ling. Yoqqan bo'lsa bitta layk, sog' bo'ling.